Socially Design Academy. Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz sizlar bilan Bienrentadoni UI qismini tayyorlab o'tamiz. Oldingi safar biz wireframe qismini tayyorlagan edik. Ana endi biz UI qismini ham tayyorlab o'tamiz. Xo'p, mana bu umumiy wireframe ni duplikat qilib olaman. Bir chekatda turib turadi. Xo'p, bunisini esa UI ga tayyorlab ketamiz. Wireframe ni olaman. Mana shu fill qismida pivotga olib turib orqasiga o'raman. Ya'ni mana shu rangga o'raman. Xo'p, rangni kodini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, ana endi sekin UI ni tayyorlashni boshlaymiz. Xo'p, buni rangini biz mana bu to'q ko'k rangda beramiz va mana shu qismini esa olov rangda beramiz. Xo'p, buni ham yana qaysilar qatnashgan? Xo'p, buni ham beramiz. Bunda ham to'q ko'k rangda beramiz, lekin mana shunisi rangi sal ochroq. Taxminan shunday. Xo'p, ana endi men bularga ham to'q ko'k rangda beraman. Lekin mana bunisi qalin bo'lib turadi. Semi bold. Shunday holatda. Hop, bunisini rangi oq, lekin strokasini yoqib qo'yib, hop, 2 piksel qalin qilib mana shu olov rangdan beramiz. Mana shu filtr qismini ham tayyorlaymiz. Hop, rangi oq bo'lib turadi. Mana bu tekstlarni hop, men olib turib kopiya qilaman. Mana shu tekstlarni biz mana bunga kopiya qilib turamiz. Rangini kodini. Hop, ana endi bunga olov rang beramiz. Ichidagisini regular emas, medium qilamiz va buni oq rangda beramiz. Hop, keyin ikonkalar ham qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ikonlarimizni biz remixicon.com saytiga kirib turib olishimiz mumkin. Biroz kutamiz. Hop, ikonlarimizni map deb qidirsak, mana shundan kopiya qilaman va bu yerga o'tkazaman. Hop, buni yo'qotib turib buni o'rniga qo'yib qo'yaman. Shunday holatda. Buni rangi olov rang bo'ladi. Hop, hozir menga bitta narsa xalaq qilyapti. Mana shu layoutni rangini men ko'k rangda beraman. Hop, buni 24 emas, 28 berishimiz kerak bo'ladi. Shunday holatda. Hop, keyingisini ham qo'yib chiqamiz. Kalendar deb yozamiz. Hop, bu yerdan mana shu birinchi turganni olib olamiz. Va buni o'rniga ham qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bundan oldin buni hajmini 28 qilib olamiz. Va o'rniga qo'yib qo'yamiz. Hop,
Juda yaxshi. Hop, keyingisiga ham xuddi shunday. 28 va olov rangda. Hop, mana bu chiziqlarimizni qora rangda emas, boyagi to'q ko'k rangda beramiz. Shunday holatda, hop, bunga ham ikonka kerak bo'ladi. Hop, search. Mana shu ikkinchi turgandan kopiya qilamiz. Va mana bu buttonni chekirib turib paste qilamiz. Hop, kiyimimizni olib qo'yamiz. Bu gruppada ekan. Gruppadan chiqarib olamiz va masofasi 10 piksel ekan. Hop, bunda ham 10 piksel qilamiz. Rangi esa oq. Shunday. Hop, ana endi bu qismiga rasm kerak bo'ladi. Hop, rasmimizni biz plugindan foydalanamiz. Hop, qanaqa plugin desa, o'ng knopkani bosib turib, plugins bo'limiga o'tib, mana shu yerda unsplash pluginini tanlab olamiz. Hop, bu yerga men interior deb qidirib ko'raman. Ochaman buni. Hop, mana qo'yib oldik. Hop, oxirgi qiladigan ishimiz, mana bunga soya beramiz. Soyamizni mana shu rektanglimizni belgilab turib, effekt bo'limiga o'tib, mana shu yerdan biz y koordinatasi 10. Hop, buni rangi mana shunaqa to'q ko'k rangda va opacity 18, blur esa 34 va spreadni -15 qo'yamiz. Shunday holatda. Hop, header qismi tayyor bo'ldi. Keyingi darslarimizda biz qolgan qismlarni UI ni tayyorlab chiqamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Socially Design Academy.